Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari va Baraka savdo obunachilar. Mana bugun biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tuman Pichug'oq qishloq. Akalar, sotiladigan zotli buqalarimiz bor. Ya'niki o'sha оптом chi arzonchi Nurullo akamiz xonadonidamiz, akalar. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, Elshod aka, oldingizmi? Ha. Mana buqalarimiz bor, 9 bosh. Ko'rsataverasiz. Bitta kichkinasi bor. Sakkizta kattasi bor aka, keling. Bugunda ham qora qizil greyfurtlar. Ko'rib baho beraverasizlar o'zi. Narxlari hamma yoq bilan tanishtirib o'tamiz, akalar, mana buqalarimiz. Bo'ldi bo'lsa boshlayveramiz mana shu sizlar. Kichkinasidan boshlayveramiz. Ko'rsating mana buni, коробка ni qarang. Коробка sini qaranglar, akalar, коробка siga baho berib qo'yasizlar. O'ta пачка. Faqat bitta emish xohli. Shoq o'zi. Bo'ylari nechi chiqadi? Bular 120 плюс da. Bo'ylari 120 плюс da. Narxi nechi pul? 23 millionga ketaveradi. 23 millionga ketaveradi Ozgina aka. xayrini qilib beramiz telefon qilib. Nechi pul xayriga? 200 ming o'tib beramiz. Yana qilib qo'ying. 22. Qo'shganiga ketdi. Ketdi, ketdi. Qo'shganiga ketdi. Endi Keyin mana bu ikkitasi mana jupiga egalasi. bittasi Buni qora ikkita. qizil greyfort, bittasi Avlikol. Greenford gibrid. Avlikolga Greenford gibrid ekan, akalar. Bo'yi nechi ekan? Bo'yi 125 dan. Bo'ylari 125 dan. Narxichi? Narximi? Narxi ikkalasini 56 millionga ketaveradi. 56 million so'mga ketaveradi, akalar. Xayri nechi pul xayri qilib berasiz? 500 mingga o'tib beramiz. 500 mingdan o'tib beringchi. Bo'ldi, ketdi 55 ga. Ketdi. 55 million so'mga ketdi, akalar, mana ku. Endi Bitta Mickey Mouse, bitta Avlikol. Avlikol bittasi Mickey Mouse. Buni ham bo'ylari 130. 25 dan oshiq. 125 плюс, 130 минус ekan. Narxlari nechi bu? Narxlari bulardimi? 30 milliondan kami bor ekalasi. 30 milliondan Kami bor. Nechi pulda o'tib berasiz? Gapiringchi yana. 29 dan ketaveradi mana Moskva. Ketdi, ketdi. Ketdi 29 dan. Abi, to'rtta qora qizil Ha, greyfurtlarimiz bor. Ikkitasini qo'yib beramiz. Ikkita. Akalar. Bo'laman deganlarda. Bo'ylari ham bular ham shunaqa, akalar, bo'ylari. Akalar, ko'rib baho beraverasizlar. Qora qizil greyfurtlar narxi nechi pul endi bular? Ketdi 29 dan bular ham. Bular ham 29 dan Hayvonni ham qilib ketdi. beramiz. Nechi pul qilib berasiz? 500 ming o'tib beraveramiz. 500 mingdan, ha? Bo'ldi, ketdi 28 yarimdan. 28 yarimdan ketdi, akalar. Monosini o'zini telefon qilsa, o 29 million lekin monosini o'zi. Bunisini o'zi 29 million. Bunisichi? Bunisi 28. Bunisi 28 million, akalar. Ko'rib baho beraverasizlar. To'qol, tuxumbosh deganlar. Akalar. Buni narxi nechi pul endi bular? Ekalasi jupiga ko'rsating. Jupi. Mana коробка larga baho Вообще berib polvon. qo'yasizlar, akalar. O'ta. Narxlari nechi pul? Narxlari 65 million kami bor. 65 million kam bor. Nechi puldan bo'ladi shunda? 32 yarim, 32 da ketdi mana. 32 dan emas, 31 yarimdan ketdi. Ketdi, akalar. 31 yarimdan ketdi. Kallalarini ko'rsatib qo'yaman. Оптом iga bitta etib qo'ying hammasini. Buni 8tasini olganiga Shodbek kattalarini. Ha, kattalar 8tasini olganga nechi pul? Olganiga 29 dan ketaveradi. Xayrini ham qilib beramiz ozginadan. Ketdi. 9tasini olganga. 9tasini olsa bitta joyga 28 yarim milliondan berib yuboramiz. 28 million 300 mingdan, 200 mingdan o'tib berib. Ketdi, akalar. 8 10 olganga, akalar, 29 million so'mdan. 8 ta kattasini olganga 29 million so'm. Agar buni ham qo'shib olaman deganlarga, 9 10 olaman deganlarga 28 million 300 dan 300 dan ketdi, akalar. Manzilimizni qaytarib o'tadigan bo'lsak, Farg'ona viloyati Uchko'prik tuman Pichoq. Sanalarimizni aytib o'tadigan bo'lsak, akalar, 2025-yil 5 oktyabr hafta kuniga yakshanba dam olish kuni, akalar. Kallalarni ham ko'rsatib qo'yamiz, akalar. Qo'llarimiz. Bir baho berib qo'yasizlar o'zlar. Mana, akalar. Bir donagina like bosib qo'yay, akalar, shu joydaga. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, akalar.